Bir musulmon yigit g'ayridinlarning yurtida borib yashashlikni ixtiyor qildi. Bordi, hunar topdi, o'sha yerlik bir g'ayridinga uylandi. O'sha tuqqaroqligini oldi. Zo'r hayot, ko'chalar tekis, supermarketlar to'ldi, mashinalar yangi, hamma yo'q zo'r, zo'r hayot kechiryapti. Endi bu musulmon yigit qizi balog'atga yetdi, katta bo'lgandan keyin qarasa, qizi kechpayt 2 da, sahar 3 da keladigan bo'lib qoldi. Bechirinkalar yigitlari bilan keladi. Yigitlar apkalab mashinada tushirib qo'yib ketadi. Ichi ezilishni boshlaydi. Siz yigit shu g'ayridinning yurtini tanlagan paytingizda shunday bo'lishini o'ylab ko'rdingizmi? Siz sen deya olmaysiz, sotga beradi qizingiz. Chunki u yerdagilar men dedi 16 kirdim, savishinalar dedi menga dedi aql o'rgatmaydi dedi. Siz o'sha yurtni tanlayotgan paytingizda o'ylashingiz kerak edi. Shularda suvini ichdi, shularda falsafasini, shularda madaniyatini kallasiga singdirdi.